Assalomu alaykum. Men ismim Abduqodir. Kia O'zbekistonda savdo bo'limi mutaxassisiman. Ixcham, qulay, zamonaviy. Bugungi kunda Kia Sonet nimaga shahar uchun ideal tanlovligi haqida gaplashamiz. Mashinani o'ziga keladigan bo'lsa, 1,5 атмосферный motor bilan jihozlangan, 115 ta ot kuchi variator korobkada bo'ladi. Tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsa, o'sha hammaga tanilgan radiator panjaralari, undan tashqari рефлекторный faralarimiz bilan jihozlangan, oldi парктроник va бесключевой доступ larimiz ham mavjud. Kompakt o'lchamiga qaramay, salonimizning ichi ancha keng bo'ladi. Undan tashqari o'rindiqlarimiz juda ham qulay va sifatli materialdan ishlab chiqarilgan. O'zbekistonda Sonet mashinamiz o'zi 3 xil pozitsiyaga ega. Birinchi pozitsiyasi klassik, oddiy, lekin hamma kerakli funksiyalar bilan jihozlangan bo'ladi. Bitta dona narsani aytib o'taman, faqat u mexanika korobkada bo'ladi. Ikkinchi pozitsiyasidan boshlab avtomat korobka bo'ladi. 2 va uchinchi pozitsiyasini lyuks bilan prestij pozitsiyasini eksteryer va interyerlarida farqi bo'ladi. Orasida 27 million farqi bor. O'sha 27 millionning ichiga nima kirishini men sizga hozir tushuntirib beraman. Birinchisi oldi parktronikda farqi bo'ladi. Interyerimizda уже сразу ko'zimizga tashlanadigan lyuk farq qiladigan narsasi, undan tashqari премиальный akustika Bose, mood lamp освещения larimizda farqi bo'ladi. Сиденья larimiz кожа bilan jihozlangan bo'ladi. Ikkinchi pozitsiyamizda матерчатый bo'ladi va undan tashqari сиденья ni sovutish tizimlarida ham farqi bo'ladi. Hozir sizga Kia Sonet avtomobili o'zini shaharda qanday tutishini ko'rsatib o'taman. Mashina yengil qo'zg'aladi, uzatmalar qutisi juda ham yengil almashadi. Подвеска mizga keladigan bo'lsak, yo'ldagi barcha notekisliklarni yengil va oson bosib o'tadi. Kompakt o'lchamlari tufayli tor ko'chalarda va to'xtash joylarida harakatlanishi ancha qulay. Shahar ichida crossover avtomobilini qidirayotgan insonlar uchun Sonet mashinamizni tavsiya beramiz. Qayd aytgancha, Kia Sonet avtomobilimizga 5 yil yoki 150 ming kilometr kafolat beramiz. Elektronika, korobka va motoriga. Kia Sonet zamonaviy shahar hayoti uchun to'g'ri tanlov. O'zingiz baho berib ko'rmoqchimisiz? Sizni Kia'ni rasmiy dilerlik markazida kutib qolamiz. Kia, movement that inspires.